Assalomu alaykum. Bilasizmi, Instagramga 10 kun ichida 10 mingdan oshiq obunachi keldi. Bu meni juda yam quvontirdi, chunki 2 yil davomida ta'limni rivojlantirish bo'yicha harakat qilayapman hech qanday givlarsiz, lekin alhamdulillah, endi insonlar ilmga bo'lgan qiziqishi oshayotganini ko'rishimiz mumkin. Men Hidoyatova Dilafruz Abdugaffarovna, 25 yillik pedagogik stajga ega, UNICEF xalqaro tashkilotining xalqaro treneri, 21 kitob muallifi, aynan interaktiv metodlar tadqiqotchisi. Sizlarga mana shu kanalda o'ziga xos interaktiv metodlarni taqdim etish niyatidaman. Agar siz ham bugun bu kanalga a'zo bo'lgan bo'lsangiz, unda xush kelibsiz va har kuni siz ilmni rivojlantirish bo'yicha, ta'limni rivojlantirish bo'yicha, har bir darsni o'ziga xos o'tish bo'yicha metodlarni va shu bo'yicha bilimlarni o'rganib borishingiz mumkin. Albatta obuna bo'ling va bunday ma'lumotlarni o'zlashtirib olishga harakat qiling. Sog' bo'ling.